shahrimizda 2 yirik oliy ta'lim muassasalari filiallarining faoliyati ta'minlangan bo'lib, ularda ta'lim olish istagida bo'lgan yoshlar juda ko'pchilikni tashkil etadi. Toshkent davlat texnik universiteti, Olmaliq filiali hamda Federal davlat avtonom oliy ta'lim muassasasi, Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti, MISISning Olmaliq shahridagi filialida bugun respublikamizning turli hududlaridan kelgan ko'plab yoshlar ta'lim olib kelmoqda. Ushbu muassasalarga bo'lgan talab ham yildan yilga oshib bormoqda. Xabaringiz bor, 20-iyundan respublikamizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida qabul jarayonlari boshlandi. Shahrimizdagi oliy ta'lim dargohlarining faoliyati hamda qabul jarayonlaridagi o'zgarishlar bilan tanishish maqsadida MISISning Olmaliq shahridagi filiali binosida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Toshkent viloyati axborot va ommaviy kommunikatsiyalar boshqarmasi, Olmaliq kon metallurgiya kombinati va Olmaliq shahar hokimligi axborot xizmatlari hamkorligida tashkil etilgan matbuot anjumani avvalida Toshkent viloyati axborot va ommaviy kommunikatsiyalar boshqarmasi boshlig'i Zarifa Eraliyeva so'z olib, prezidentimiz raisligida 16-iyun kuni o'tkazilgan oliy ta'lim tizimidagi ustuvor vazifalarga bag'ishlangan video selektorda belgilab berilgan vazifalar to'g'risida ommaviy axborot vositalari vakillarini boxabar qildi. Shundan so'ng MISISning Olmaliq filiali direktorining o'quv-tarbiyaviy ishlar bo'yicha o'rinbosari Sulaymon Xudoyorov tomonidan filial haqida batafsil ma'lumot berildi. Bejiz emaski shu Olmaliq shahrida ochilgani shu filial. Misol uchun savol tug'ilishi mumkin. Nimaga Olmaliq shahrida boshqa joyda? Chunki Olmaliq shahri bu bilasizlar, bu rangli metallurgiya bayroqdori. A MISIS universiteti Rossiyada eng nufuzli metallurgiya konchilik sohasida tayyorlaydigan universitet. O'shaning eng nufuzli universitet metallurgiya bayroqdori bo'lgan shahrda ochilgan edi. Filialni bitirgan talabalar ham shu olingan diplomi bilan dunyoni xohlagan mamlakatida, demak, o'zini mehnat faoliyatini davom ettirishi mumkin bo'ladi. Bizani universitetda ilmiy saloqat 70.2%ni tashkil etgan. 1-2 yil davomida biz yana ikkita yangi yo'nalish ochmoqchimiz, bu iqtisod yo'nalishi, demak, aynan oddiy iqtisod emas, umumiy iqtisod. Aynan konchilik metallurgiya sohasini o'rganuvchi, tayyorlovchi mutaxassislarni tayyorlovchi yo'nalish. Aynan shu kon metallurgiya sohasi iqtisodiyotini va lingvistika sohasini. Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISISning Olmaliq shahridagi filialida qabul jarayoni 21-iyundan boshlangan. Abituriyentlardan hujjatlarni qabul qilish 21-iyulgacha davom ettiriladi. Hujjatlar an'anaviy tarzda va onlayn tarzda qabul qilinadi. Qabul komissiyasiga topshiriladigan hujjatlarning namunalari, ularni ko'rinishi, ularni rasmiylashtirish va topshirish tartibi filialning rasmiy saytida keltirilgan. Rasmiy saytimizning adresi misis.uz. Bu o'quv yiliga filialda 3 yo'nalish bo'yicha kunduzgi ta'lim shakliga 200 talaba qabul qilinadi. Bular quyidagicha taqsimlangan. 75 talaba konchilik ishi yo'nalishiga, bulardan 30 talaba byudjet asosida, 45-tasi shartnoma asosida, metallurgiya yo'nalishiga 75 talaba, bulardan 30-tasi byudjet asosida, 45-tasi kontrakt asosida va 50 talaba texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish yo'nalishida, bulardan 20 talaba byudjet asosida, 30 talaba to'lov kontrakt asosida qabul qilinadi. Imtihonlar 3 fandan topshiriladi. Bular matematika, fizika va rus tili. Matematika va fizika fanlaridan abituriyentlar yozma imtihonlar topshiriladi, rus tilida test imtihonlarini topshiriladi. Matematika fanidan 26-iyunda, fizika fanidan 28-iyunda va rus tilidan 30-iyunda o'tkaziladi. Kirish imtihonlari va o'qish to'liq rus tilida amalga oshiriladi. Matbuot anjumanida shuningdek Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filiali o'quv va tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Orifjon Abdiyev tomonidan 2017-yildan o'z faoliyatini boshlagan ushbu ta'lim muassasasi talabalarining qisqa muddat ichida erishgan yutuqlari va ularga yaratilayotgan sharoitlar haqida to'xtaldi. Anjumanda jurnalist va blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mas'ullar tomonidan batafsil javob olishdi. Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialining qabul jarayonlari hamda imtihonlarida tez orada bo'lishi kutilayotgan o'zgarishlar haqida keyingi dasturlarimizda batafsil ma'lumot beramiz.